toy mübarek, toy mübarek, mübarek. Toylarınız mübarek. Bugün şadyanı gündür, yaxşı günler mübarek. Bugün şadyanı gündür, toylarınız mübarek. Hamma xursand to'y desa, mehmonlar qutlab kelsa, barcha xursand to'y desa, mehmonlar qutlab kelsa, boshi yetar osmona, har kim shu kunga yetsa. Yeter boshi osmona, har kim shu kunga yetsa. Mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek. Toy derelim bahar yaz, toy bir göçü çavandaz. Toy derelim bahar yaz, toy bir göçü çavandaz. Tonnalab bir üçtemlen, onu gözün güçlü az. Tonnalab bir üçtemlen, onu gözün güçlü az. Mübarek toy mübarek, toy mübarek, mübarek. Toylarınız mübarek. Bugün şadyanı gündür, yaxşı günler mübarek. Bugün şadyanı gündür, toylarınız mübarek. Utar, vakt utar, hallar utar, taxt utar. Umur utar, vakt utar, hallar utar, taxt utar. Omad utar, vakt utar. Lekin hiç qachon chiqmas yodimdan sening yurushlaring, sening kulishlaring, sening yurushlaring. Lekin hiç qachon chiqmas yodimdan sening yurushlaring, sening kulishlaring, sening yurushlaring.
güzel. Kar yağsa tağına güzel. Baharda bağına güzel. Kar yağsa tağına güzel. Yaşlık çağına güzel. Lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan. Sözsüz xiraşların, pinhan izlaşların, pinhan izlaşların. Lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan. Senin yürüyüşlerin, senin gülüşlerin, senin yürüyüşlerin. Ay çıkar gelse halı, dostlar köptür opalı. Ay çıkar gelse halı, dostlar köptür opalı. Hayat şundan sefalı. Lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan. Düşel gülüşlerin, düşel kirişlerin, halım süreçlerin. Lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan. Senin yürüyüşlerin, senin gülüşlerin, senin yürüyüşlerin. Aziz mehmonlar, avvalambor assalomu alaykum. To'yimizning shahzodasi, shahrizodalari, kiyov kelinlarimizni dil to'lqini bo'lgan guldiroz qarsaklari bilan davramizga taklif qilamiz. Marhamat, kelin-kuyovlarni kutib olamiz. Toylar mübarek olsun. Yar uyga kelin başa ibadlen kilipti. Yotura yüreğine şifadlen kilipti. Sevgi baktını göz göz yeter, göz duymasın baktıya. Sevgi baktını göz göz yeter, göz duymasın baktıya. Başıga bak şu bulup kumadlen kilipti. Kilipti, kilipti, kumadlen kilipti. Kilipti ya kilipti, kumadlen kilipti.
Zuhra bilen kelipti. Sevgi baktı göz göz yeter, göz tegmesin vaktiga. Sevgi baktı göz göz yeter, göz tegmesin vaktiga. Aşıga bakışı kılıp Zuhra bilen kelipti. Kelipti, kelipti, Zuhra bilen kelipti. Kelipti ya kelipti, Zuhra bilen kelipti. Bu daryoqdan ketmas bo'lib kelgan bo'lsin ey mo'min. Bu daryoqdan ketmas bo'lib kelgan bo'lsin ey mo'min. Yuragida tupaymon vafo bilan kelibdi. Nezokat chiroyi xushligiga dur qo'shibdi. Andishayu oboq degan sarfo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, Zuhra bilan kelibdi. Kelibdi ya kelibdi, sarfo bilan kelibdi. To'ylar muborak bo'lsin. Bugun jaranglasin muhabbat sozi, davrani to'ldirsin qo'shiq parvozi. To'rt tomonga ketsin bugungi to'yimizning ovozi. Quloqlar ostida bir gildiroz bo'lsin. Bu yosh oiladan bir darak bo'lsin. To'y bo'lsin, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, sevgi, muhabbatga tashna biri-biridan go'zal yigit qizlarimiz. Elimizda yana bir saxovatli insonlar xonadonida do'stimiz Anvarjon Guliston singlimiz xonadonida katta to'y, shodiyona, xursandchilik. Butun umrlarini farzandlarga baxshida qilgan Anvar do'stimizga, Guliston singlimizga ko'zlaringiz oydin kelin muborak bo'lsin. Muqaddas chumildiqqa yaxshi niyatlari bilan qadam qo'yayotgan bugungi to'yimizning sababchilari, kuyov kelinlarimiz qo'sha qarib baxtli bo'lsin, toju taxtli bo'lsin. Qadimiy hamisha navqiron, Amudaryo Mang'it elatida eng bir ko'zga ko'rinadigan namunali oilalardan biri bo'lishiga tiladoshlik bildiramiz. Orzu to'yxonasiga xush kelibsiz. El kattalar nomidan bugungi nikoh to'y kechamizni ochiq deya e'lon qilamiz. Hammalaringizga yoqimli ishtaha tilaymiz. Yaxshi niyat bilan yozdik dasturxon, elga to'y berishni ayladik ovoz. Bizni hurmat qilgan barcha aziz mehmonlar dasturxonimizdan bahramand bo'lsalar degan niyatdamiz. Davramizda yaxshi niyatlar bildirar ekanman. Bugundan e'tiboran kiyovto'ra bo'layotgan Asadbek kiyovto'radan iltimos qilamiz. Davramizda kelin qizimizning yuzlarini ochib qo'ysalar, kelin qizimiz davramizda ochiq yuz, yorug' chehra bilan o'tirsa, marhamat. Boshing uzra yulduz to'kildi, aytmoq istab senga bir tilak. Oyning ham senga havasi keldi, oppoq libos kiygan kelinchak. Shunday ekan, to'yimizning shahzodasi, shahrizodalari, kiyov kelinlarimizga joy-joylariga o'tirishlarga ruxsat beramiz. Navbatni san'atkorlarga beramiz. Aziz mehmonlar, ko'rib turganingizdek, bu oqshom sizning xizmatingizda tumanimizning yorqin yulduzi, estrada qo'shiqlarimizning ajoyib ijrochisi, zamon bilan hamnafas san'atkorlar Davlatyor Shomurodov, Shohida xonim yonidagi sozanda yigitlar bilan siz bilan birga qo'shiqlarimiz sizlar uchun. San'atkor kuylaydi qo'shiqlarida, ammo uning to'lqinlari, yarqinlari bor. Bugungi san'atkorlarning aytmoqchi qo'shiqlarida nikoh to'y kechamizning to'lqinlari, yarqinlari bor. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Marhamat. Rahmat, avvalambor assalomu alaykum deymiz barcha mehmon mezbonlarga, xush kelibsizlar deymiz. Kelin-kuyovlarga, yoshlarimizga baxt tilaymiz, baxtli bo'lsin umrga. Barchani kirib kelayotgan yangi yil bayram bilan ham tabriklaymiz. Yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyat tilaymiz. Qo'shiqlaringiz bilan davom qildiramiz. Marhamat.
Yuzim ko'k ichra hiloling bo'lib, kelsang gul kelmasang madoring bo'lib, xayol ichra topgan haloling bo'lib, bir yorug' o'ylardan seni tiladim. Azizim eng shirin xayoling bo'lib, vaslingga talpingan ozoring bo'lib, yor bo'lib bir senga hamzoring bo'lib, bir og'riq o'ylardan seni tiladim. Sevgilim sog'ingan timsoling bo'lib, tushlaringdan sorgan savoling bo'lib, aldasang avrasang uvoling bo'lib, ishonib seni bir baxtdan so'radim. Sevgilim sog'ingan timsoling bo'lib, tushlaringdan sorgan savoling bo'lib, aldasang avrasang uvoling bo'lib, ishonib seni bir baxtdan so'radim. Azizim tilagim tilolar bo'ldi, nigohing nigohing olovlar bo'ldi, ishq degan boshimga balolar bo'ldi, anbariy bo'ylardan seni tiladim. Azizim shohidim gadolar bo'ldim, jon edim joningga fidolar bo'ldim, sen menga boqmasang adolar bo'ldim, bir hazin kuylardan seni tiladim. Sevgilim sog'ingan timsoling bo'lib, tushlaringdan sorgan savoling bo'lib, aldasang avrasang uvoling bo'lib, ishonib seni bir baxtdan so'radim. Sevgilim sog'ingan timsoling bo'lib, tushlaringdan sorgan savoling bo'lib, aldasang avrasang uvoling bo'lib, ishonib seni bir baxtdan so'radim. Atirgullar ochdi chiroy, atirgullar ochdi chiroy, qara ko'shk billor saroy. Yulduzlar ichra tanhoy, yulduzlar ichra tanhoy, azizim sen mening azizim. Yulduzlar ichra tanhoy, yulduzlar ichra tanhoy, azizim sen mening azizim. Atirgullar ochdi chiroy, atirgullar ochdi chiroy, qara ko'shk billor saroy. Yulduzlar ichra tanhoy, yulduzlar ichra tanhoy, azizim sen mening azizim. Yulduzlar ichra tanhoy, yulduzlar ichra tanhoy, azizim sen mening azizim. Layli yuzi menga bekor, So'zi menga bekor.
Şirin so'zi menga bekor. Ah ko'zi menga bekor. Yulduzlar ichra tanhoy. Yulduzlar ichra tanhoy. Azizim sen mening azizim. Yulduzlar ichra tanhoy. Yulduzlar ichra tanhoy. Azizim sen mening azizim. Dillar ochdi chiroy. Dillar ochdi chiroy. Qara, ko'shku billur saroy. Yulduzlar ichra tanhoy. Yulduzlar ichra tanhoy. Azizim sen mening azizim. Yulduzlar ichra tanhoy. Yulduzlar ichra tanhoy. Azizim sen mening azizim. Yaşasana külüme kara. Seni gözlüyor menga qara. Yaşasana külüme kara. Seni gözlüyor menga qara. Farishtalar ichra seni yeganam. Farishtalar ichra seni yeganam. Farishtam sen mening farishtam. Shahzodalar ichra sen yegan. Shahzodalar ichra sen yegan. Shahzodam sen mening shahzodam. Davom etamiz. Davlatyor Shomurodov, Shohida xonim yonidagi sozanda yigitlariga tashakkurimizni izhor aylaymiz. Muhabbat qo'shiqlari bilan to'y ayyomiga fayz kiritganlar uchun. Albatta bugungi nikoh to'y kechamizni tabrik so'zlari bilan, dil so'zlari bilan boshlaymiz. Bugundan e'tiboran kuyovto'ra bo'layotgan Asadbekning yonidagi eng yaqin qadrdon do'stlar kelsin davraga. So'z navbati zamonamizning zabardast yigitlariga. Baxtiyor hayotning ko'rki chiroyi, kelin kuyov umriga baxshida bo'lsin. So'lmasin sevgingiz, mehri giyosi. Do'stlarim to'ylaringiz muborak bo'lsin. Yigitlar, davramizga, to'yimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Asadbek. Jo'ra. To'ylaring bo'lsin. Qurdosh bilan baxtli o'g'aysan jo'ra. Nima deymiz? 2 yosh baxtli bo'lsin. Jo'ra, tabriklaymiz. Baxtli bo'l. Asadbek, jo'ra, tabriklayman. Baxtli bo'l. Jo'ra, tabriklayman. Ota-ona xizmatlar beraversin. Yigitlar, katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Oltin boshingiz omon bo'lsin. Do'stingizning kuyov kelinlarining baxtini ko'rib quvonib birish nasib qilsin. Bugungi nikoh to'y kechamizning eng birinchi o'yin davrasiga taklif qilamiz. So'z navbatiga Dilrabo kelin qizimizning yonidagi biri-biridan go'zal dugonalarini hozirgi so'z navbatiga davramizga taklif qilamiz. Bugun yashnab tursin sevgi bo'stoni, tushmasin dillardan qo'shiq dastoni, firuzarang bo'lsin doim osmoni, muhabbatdan ayirmasin go'zal qizlarimizni. Kelin qizimizning yonidagi biri-biridan go'zal dugonalari davramizga, to'yimizga xush kelibsiz. Dilobar Dugonajon, tabriklayman, baxtli bo'l. Dunyodagi eng baxtli qizlardan biri bo'l. Dilobar, tabriklayman, bir umrga baxtli bo'l. Sizlar ham baxtli bo'ling. Tilaklaringizga tiladosh bildiramiz. Kuyov kelinlarning baxtini ko'rib quvonib birish hammangizga nasib qilsin. Bugundan e'tiboran kuyovto'ra bo'layotgan Asadbekning yonidagi eng yaqin qadrdon do'stlari bilan bugungi dilkash davramizning eng birinchi o'yin davrasiga ham taklif qilamiz. Qarangki, hurmatli aziz mehmonlar, bugungi to'y ayyomida
kuyov kelinlarimizga qancha tabrik so'zlarini, dil so'zlarini aytsak yarashadigan kun. Shunday ekan, quda tomonidan kelgan aziz mehmonlarni hozirgi so'z navbatiga hurmat ehtirom ila davramizga taklif qilamiz. Xudog'aylar, to'ylar muborak bo'lsin. Kuyov bilan tabriklaymiz. Davramizga xush kelibsiz. Quda tomonidan kelgan aziz mehmonlar. Xudog'aylik ko'p mehribon yo'ldor, farzandlari boshiga ko'p sayabon yo'ldor. To'y bo'lsin, to'ylaringiz muborak bo'lsin deya Xudo tomonidan kelgan aziz mehmonlardan yaxshi niyatlarni, dil so'zlarini, tabrik so'zlarini eshitamiz. Xudog'aylar, hammangiz kelinglar. Hurmatli mehmonlar, bugun singlim bilan Asadbekni baxt to'ylari bilan tabriklayman. Baxtli bo'lsin, xizmatlari ota-onasidan buyursin. Eng baxtli oilalardan biri bo'lsin. Asadbek Dilobar, bugungi baxt to'yingiz bilan tabriklayman. Dunyoda eng baxtli men deganlardan ham baxtli bo'lishingizga tilakdoshman. Asadbek, Dilobar singlim, baxtli bo'linglar. Dilobar singlim, Asadbek bilan bir umrga baxtli bo'ling. Xizmatlaringiz ota-onangizga buyursin. Xudoyim shu eng chiroyli menman degan oilalarning biri bo'linglar. Dilobar, Asadbek baxtli bo'linglar. Aypa, jizdamiz bilan bir umrga baxtli bo'ling. Eng baxtli oilalardan biri bo'linglar. Aypa, pochcham bilan bir umrga baxtli bo'ling. Dunyodagi eng chiroyli kelin-kuyovlardan biri bo'ling. Dilobar singlim, bir umrga baxtli bo'l, eng baxtli oilalardan biri bo'lib yuravringlar. Tabriklayman, pochcham bilan bir umrga baxtli bo'ling. Aypa, tabriklayman, bir umrga baxtli bo'ling. Katta qiz bo'ling. Xudo tomonidan kelgan aziz mehmonlar, ilohim qudochilig'ingiz ming yil bo'lsin, undan ham ziyoda bo'lsin. Esdalik uchun, albom uchun rasmlarga ham tushib qo'yamiz. Orzu bilan davom qildirar ekanmiz. To'y yoshlarniki. Shunday ekan, Kiyovto'ra Asadbekning barcha sinfdosh do'stlarini, sinfdosh qizlari bilan taklif qilamiz. Hamma keldimi, yo'qmi? Xo'p. Davra bo'lsin, o'yin bo'lsin, kiyov kelinlar, marhamat, joy-joyingizni egallasangiz. Hammalaringizni bugungi fayzli oqshom nikoh to'y kechamizning eng birinchi o'yin davrasiga taklif qilamiz. Navbat san'atkorlarga, xalqimizning mashhur va sevimli xonandasi, estrada qo'shiqlarimizning ajoyib ijrochisi, zamon bilan hamnafas san'atkor Davlatyor Shomurodov, yonida Shohida xonim, sozanda yigitlar bilan siz bilan birga. Davra bo'lsin, o'yin bo'lsin, hammalaringizni nikoh to'y kechamizning eng birinchi o'yin davrasiga taklif qilamiz. Shohida xonim, marhamat. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum barcha mehmonlar, xonadon egalariga to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimizga baxt tilaymiz. Yangi yil muborak bo'lsin, tabriklaymiz bayramlar bilan ham. Shu yerda o'tirgan barchani o'yin davramizga taklif qilamiz. O'ynaymiz. Marhamat. Karabala dese ünü büçemen, ayıtın yakşı görsen şart geçemen. Karabala dese ünü büçemen, ayıtın yakşı görsen şart geçemen. Eğer inanmasa kasam içemen. Sevgime inanmasa kasam içemen. Karabaladan yok keyim kalganı. Bana karabala bulsa bulganı. Karabaladan yok keyim kalganı. Bana karabala bulsa bulganı.
allaşa, başım allaşa, canım şay salaşa. Sol gitaristim kalmay yüzümden gülümde allaşa. Volta başa, başım allaşa, canım şay salaşa. Sol gitaristim kalmay yüzümden gülümde allaşa. Bir sana şap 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 yemeğe asfaltıra. Koyun boyla, koyun boyla. Bir sana şap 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 yemeğe asfaltıra. Koyun boyla, koyun boyla.
yaş görmeyen kapakına bir cindik aldamçı yaş görmeyen kapakına bir cindik hatta enen yüpmeyen hatta kıyaş görmeyen kapakına sakakına dodakına bir cindik loyey aha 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 hey aha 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 hey aha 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 istek aha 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 hey Qarindoshlar uchun harakatlar. Sen
qarindoshlar uchun Xorazmcha bo'ladigan marhamat. Sho'g'at akamiz talablariga binoan. Qarindoshlar uchun. Kim bu? Yedi felek burcuna bir en varılan Pinhan sedef burcunun Gevher şef varılan Güzel hıpena olsun Napeyte tarman İrem çemen zar
Sevgin seni bakti güle yüzümüzün Ha o kara gözüm, kara kara gözüm Hammadan hem seni canım sever yüzümüzün Hey kara gözüm, kara kara gözüm Meni dinçmeyindi balla yaşınızınızın Oh kara gözüm, kara kara gözüm Vakt sensiz uçuman nızın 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 Yegana kızsan yegana Yalan bu sözler yalanda Canana kızsan canana Yürekte otlar salanda Yegana kızsan yegana Yalan bu sözler yananda Canana kızsan canana Yürekte otlar salanda Asmanda kuşlara uçarı Yarın boynumdan uçarı Yanımda ay day nurlanır Yürekte mehrin saçarı Asmanda kuşlara uçarı Yarın boynumdan uçarı Yanımda ay day nurlanır Yürekte mehrin saçarı Dili kupara, dili kupara Karalar dilleri yarar yarar Dulli kara, dulli kara Canımdan oynamana şarar şarar Dili dili para, dili dili para Karalar dilleri yarar yarar Dulli kara, dulli kara Canımdan oynamana şarar şarar Asmanda kuşlara uçarı Yarın boynumdan uçarı Yanımda ay day nurlanır Yürekte mehrin saçarı Asmanda kuşlara uçarı Yarın boynumdan uçarı Yanımda ay day nurlanır Yürekte mehrin saçarı Yigitlarni talablariga binoan Lezginga bo'ladigan marhamat harakatda Ana xolos, kechamiz boshidan davramizga fayz kirtab o'ynagan aziz mehmon va mezbonlarga, qavmi qarindoshlarga, sevgi muhabbatga tashnab biri-biridan go'zal yigit qizlarimizga chin ko'nglimizdan tashakkurimizni izhor aylaymiz. Davramizni bir bo'shatib, joy-joyingizni egallasangiz. Keling kuyovlar. Asadbek, davraga kelasiz. Hozir men hurmat ehtirom ila hozirgi davramizga Amudaryo tuman Mang'it shahri ZAKS bo'limi xodimasi Nabira opamizni davraga taklif qilmoqchiman. To'yimizning shoqiyu malikalari
kelin ikkovlarimizni qonuniy nikohlab qo'yish uchun Nabira opamiz davramizga tashrif bergan. Davramizga xush kelibsiz deymiz. Kuyov kelinlar yonida guvohlari davraga kelasiz. Orzu to'yxonasida xizmat qilayotgan singillarimiz, ukalarimiz davraga stolchiga olib kelasiz. Kuyov kelinlar marhamat. Nabira opa, kelsangiz. Marhamat, Amudaryo tuman Mang'it shahri ZAGS bo'limi xodimasi Nabira opamiz. Xush kelibsiz. Yangi oila bilan, to'y bilan tabriklaymiz. Yetib kelayotgan yangi yil ayyomi muborak bo'lsin. Mana bolalarni olib qo'ying, iltimos. Amma xalalar yordam berib boring. Biz Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Mana bugun to'y egalarini, bugungi farzandlarning baxt to'yi bilan Amudaryo tumani Fuqarolik holatida nimalarni yozish bo'limi xodimlari va shaxsan o'zimning nomidan tabriklayman. Baxtli bo'lsinlar. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, hurmatli kelin va kuyov. Mana bugun bizning Amudaryo tumani fuqarolik holatida nimalarni yozish bo'limiga O'zbekiston Respublikasining fuqarolari Karimov Asadbek Anvar o'g'li va To'libayeva Dilobar Atabek qizi o'zlarining qonuniy nikohini tantanali ravishda qayd qildirish uchun murojaat qilganlar. Ushbu ikkala yoshning qonuniy nikohini qayd qilish davlatimiz tomonidan menga shon topshirilar ekan. Men o'z ijtimoiy burchimni bajargan holda kelin-kuyovga savollar bilan murojaat qilishga ijozat bergaysizlar. Hurmatli Asadbek Dilobar. Mana bugun sizlarning hayotingizda eng bir quvonchli shadiyona kun. Shu bilan birga eng bir unutilmas kun. Oila deb atalmish muqaddas dargoh ostonasida turar ekansiz. Sizlar bo'lajak farzandlaringizni barkamol etib tarbiyalashga, yaxshi-yomon kunlaringizda bir-biringizga yelkadosh bo'lishga, ota-onalaringizni hurmat qilishga tayyormisizlar. Sizlarning nikohingiz o'zaro mehr-muhabbatga, ishonishga, hamjihatlikka asoslanganmi? Asadbek Dilobar. Rahmat. Ushbu dilroziliklarimizni bizning Amudaryo tumani fuqarolik holatida nimalarni yozish bo'limida da'vatnoma yozuvlarida o'z imzolaringiz bilan tasdiqlashingizni so'rayman. Marhamat. Kuyov yigitimiz marhamat. Kelin qizimiz marhamat. Kuyov yigitimizning guvohi marhamat. Kelin qizimizning guvohi marhamat. Rahmat. Mana ushbu fursatda sevgi va sadoqat ramzi bo'lgan nikoh uzuklaringizni bir-biringizga taqdim etsangizlar, marhamat. Bugun 2025-yil dekabr oyining 30-sanasida 1539-yilda da'vatnoma yozuv asosida sizlarning qonuniy nikohingiz qayd qilindi.
Kuyov yigitimiz Karimov Asadbek Anvar o'g'li 2 sentyabr 2001 yilda Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumanida tug'ilgan. Kelin qizimiz To'lbayeva Dilobar Atabek qizi 5 yanvar 2003 yilda Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumanida tug'ilgan. Nikoh qayd qilingandan keyin kuyov yigitimiz Karimov, kelin qizimiz To'lbayeva deb qayd qilindi. Mana ushbu fursatdan foydalanib sizlarga O'zbekiston Respublikasining gerbi tasvirlangan nikoh guvohnomasini mamnuniyat bilan topshirishga ruxsat etsangizlar. Muhabbat bog'ida ochildi gullar. Bugun birlashibdi sevishgan dillar, muhabbat qasrida o'ynan shoh-shodon, doim baxtli bo'lsin kelin-kuyovlar. O'zbekiston Respublikasining oila kodeksiga binoan bugundan e'tiboran sizlarni bir oila, ya'ni Karimovlar oilasi deb e'lon qilaman. Qarsaklaringiz dil to'lqini bo'lgan guldiroz qarsaklar bilan ko'ngil qulfini ochaylik. Anvar do'stimiz Guliston, keling ammalar, xalalar, burundiqata burundiq enalar tabriklab qo'yinglar. Yangi oila bilan, yangi kelin bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Nabira pakati rahmat, sog' bo'ling. Elning xalqning xizmatini qilishda hech qachon charchamang. Esdalik uchun albom uchun rasmlarga chiqib qo'yamiz. Orzu studiyasi siz bilan birga. Marhamat, suyib qo'ying, tabriklab qo'ying. To'yimizning shahzodasi, shahrizodalari, kuyov kelinlarimizdan iltimos qilib qolaman. Davrada muhabbat ramzi bo'lgan shirindan shakar tortlarimizni ham kesamiz, ota-onamizni mehmon qilamiz. Hammalaringizga yoqimli ishtaha tilaymiz. Marhamat, kuyov kelinlarimiz, tortlarimiz